Amerika parlamentida Sharqi Turkiston va Uyg'urlarning vaziyati muzokara qilindi. Dünya Uyghur Qurultayı tərəfindən uyushtirilgan yığında Xitoyning jazo lagerlari va assimilyatsiya siyosati nuqtaliq tonishtirildi. Yığınğa Dünya Uyghur Qurultayı vəkillerindən başqa yana xalqaralıq advokatlar, bu sohadagi tadqiqotchi va mutaxassislar qatnashdi. Latviya parlamenti 2019-yili 6-iyunda 1944-yili 18-maydagi Qrim cho'ng surgunni irqiy qirg'inchilik deb qabul qildi. Latviya Tashqi ishlar ministri bu vaqtda Twitter hisobida bayonot e'lon qilib mundaq dedi. Bugun Latviya parlamenti Qrim tatarlarining kollektiv surgun qilinishini 75 yil burun Stalin rejimi tarafidan elib berilgan irqiy qirg'inlik deb e'lon qilgan bir qarorni ma'qulladi. Latviya Rossiya tarafidan ishg'ol qilingan Qrimda tatarlarning huquqini qo'g'dashni davomlashtirdi dedi. Amerikaning Mudofaa ministrligining Yevropa va NATO ishlariga mas'ul ministr yordamchisi Andrew Vintenis, Turkiyaning S-400 setivilishining F-35 ga nisbatan qabul qilg'usiz yoshirin xavf ilib kelganligini aytdi. Amerikaning Turkiya bilan bu vaqtdagi dialogni davomlashtirayotganligini ta'kidlagan Vintenis, buning Turkiyaning NATOga kirgan vaqtda bergan ahdlarga xilof ekanligini aytdi. Turkiya Rossiyadan S-400 alsa, Amerikaning nima ish qilganligi so'ralganda, u bevosita javob bermadi va Rossiyadan S-400larni qabul qilmasligini umid qilaman dedi. Amerikaning Saudiya Arabistonning Xitoyning yordamida boshqarilgan bomba qurilishini zo'r darajada tezlatganligi haqida istixborotga erishganligi bildirildi. Amerika simliq televiziya to'rining ahvolidan xabardor 3 manbadan xabar qilishicha, Amerika hukumatı Saudiya Arabistonning Xitoyning yordamiga erishish orqali boshqarilgan bomba qurilishida zo'r ilgarilashga erishganligi haqida istixborot ma'lumotlarga ega bo'lgan. Ularning bildirishicha, Trump doiralari bu vaqtdagi istixborotni muhim parlament a'zolariga xabar qilmagan bo'lib, ular buni boshqa yerdan anglagandan keyin qattiq g'azablangan. İstixborotga asoslanganda, yaqindan buyon Xitoy Amerikadan ham ul muassasa, ham texnika taraqqiyotni ilgari suradigan ilm setim qilishgan. Rossiya prezidenti Putin Venezuelaga harbiy xodimlarni avatish va harbiy baza qurish plani yo'qligini bildirib, Venezueladagi rossiyalik harbiy mutaxassislarning buningdan burun imzolangan kelishimlarga asosan u yerga borgan dedi. Putin Venezuela haqida harbiy mudohala ssenariylarini tanqid qilganligini ta'kidlab, hatto Amerikaning ittifoqdoshlari harbiy mudohalani qo'llamaydi. Boshqa davlatlarning ichki ishlariga aralashish intayin og'ir, hatto tragediyalik oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin dedi.